Assalamu alaykum, kanalına yaxshimisiz? Salamat qilsin inshaalloh. Men bugun sizlarga eng yaxshi ko'rib yeydigan amma tozalash test deydigan hamsi biliqi mana. Hamsi biliqining tozalashni ko'rsatmoqchi. Balkim buni so'g'inlan bo'lgan mendan, lekin ko'rsatishga imkon bo'lmagan. Bugun inshaalloh mushuni tozalaymiz. Oldi bilan men bu biliqimni, bu oldi bilan bu qachig'i deychi, suv tayyorladim. Normal turbu suyu. Lekin bunga men azroq limon siqib etaman, chunki men biliqninki suyini puruqini yaxshi ko'rmayman. Buning uchun limonni siqib etaman. Tuz solsam bo'ldi bu suvga. Men limon siqdim. Andan keyin mana bozordan olgan biliqimizni mana mush holatda keladi. Kelgandan keyin mush bo'yin qismini mana mishanda ching besib turib yoki bo'lmasa ikki xil usuli bor buning. Bu holatda qo'saqlarni yerib turib qilsam bo'ldi. Mana bu holatda tartib mush o'ttirdiki qasriqini chiqarib olsanglar mana oddiylar. Mana mushuni chiqarib olsanglar bo'ldi. Buni men yon tarafdagi mandasini ichiga solaman. Bu shunday qilib ham suni ichiga tashib olsanglar bo'ldi. Yana birini ko'ksday. Mana bunun mana mush bu yan qismidan ching tutib turib oldiga tassanlarmi bo'ladi. Shunday qilib oldinlarga tepishga tassanlarmi chiqib ketadi mana. Mush bir narsa chiqib ketsa bo'ldi. Undan keyin buni biz quruq kelgan suyimizga assalaqlan bo'ladi. Mana oddiylan buni tozalash tez emas. Sizlar tez deydiganlarmi bor, lekin tez emas. Yoki bo'lmasa 5'ini nima qilib etib o'shtiblam qo'shiqdan qo'saq qismini ast qismini echib sizlar astag'anam parchalanib ketmiş. Shunda sen o'ttirdiki qasriqqa bir tallam qasriqqa bor. O'ttirdi. Shu biliqning shu qasriqini chiqarib olsanglar mana ko'rdinglarmi mush holatda. Buni bu tarafa qo'yay. Mush holatda shuni ichiga qo'ysanglar bo'ladi. Bana nispeten tozalash tez emas, ama sizlarga nispeten qanday bilmedim. Bana nispeten tez bilinmeydi hamsi tozalash. Bazarda tozalat qilsanglar onun ayrım pul birisizlar. Men o'zimda tozalatmayman. O'zim tozalayman. Mana mushale tozalasanlar bo'ldi. Bek oddiylar. Ve asallan bunu tozalash. O'sha o'ttirdiki bir qiltirqi. Men odatda bu oyoq tarafidagi quyruq qismini mu elib etdim. Hatta ba'zi chiqib ketadi biriga qasriq bilan, ba'zi chiqmay qolib qolsa quyruq qismi birga elib etdim. Chiqmay qolganini kesib etdim. Mana bu chiqdi ko'rdingmi mana. O'sha holatda adalasanglar bo'ladi. Agar sizlarning boshqacha adalash usullaringlar bo'lib qolsa, o'rtoqlashsanglar bo'ladi. Masalan, buningda bu ich qismini ko'rdinglar, bu meynatlarni. Sizlar bu o'ttirdagi qasriqni olsanglar, hamma meynatlari birga chiqib ketadi mana. Mana chiqib ketdi mana. Buni suvga chilisanglar bo'ladi. Mana men yaklaşık 2 kilogram hamsi biliqlarimni tozaladim. Mana ko'rdinglar bu şu holatda. Agar sizlar men qasriqini olmayman, keyin yegan vaqt ichkasilmaydi desanglar, o'zingizlarning ixtiyori. Men qasriqini elib etdim, chunki mening kichik qizim bor, bek amroq biliqqa. Bolarimning hammasi amroq asosan. Uni chiqarib yeysan, nima yuvib qaydisam bo'lmaydi. Shuning uchun men chiqarib etdim mana shirki. Yesalamay chiqqandaq bir nimasi yo'q holatda qilib etdim. Sizlar xohlasanlar qasriqini chiqarmay 5'ini o'shtiblam tassanlar, ichidagi qarnasi chiqib sharat qilsanglar bo'ladi. Chunki men chiqarib etdim. Mushayat tuzimlasanlar bo'ladi. Agar buni pishirish usuli bo'lsa, mening hamsi balig'i nasıl pishirilir deb bor. Aşağıda hamsi biliqi pishirish usuli deb. Shunda pishirsanlar bo'ladi.